She'rning nomi "So'z va vijdon". Dunyo minbarida ovoza bo'lgan bu xalq, namoz o'qib tinchlik uchun duo qilgan shu xalqku, ro'za tutib Allohdan umr va rizq tilagan shu xalqku, salovatlar Alloh uchun sajda qilgan ham shu xalqku, dasturxonda nozi ne'mat, o'zingga shukur, Qur'on suralari o'qilar, o'zingga shukur, tunda o'qilmoqda nafl namozlar, jannatlarga yo'l kafil namozlar, tuprog'idur gavhar O'zbekistonni, allomalari ko'p jannat O'zbekistonni. Men ham bir kun tuproqqa qaytarman bo'lib yerga, o'lgunimcha seni kuylab o'taman, inomiyman shu elga. Kimlardir pul uchun do'stin yo vatan sotar, o'zgani aldab pulin olib har xil tovlanib qochadi. So'z yo yolg'on, so'z yolg'on dunyoda, halol rizq yeb, halol oila qurib yashaylik, bosh ko'tarib ko'kragimiz urib yashaylik. Ba'zida ro'zg'or tashvishin tortamiz, ko'rolmasdan ota-onani ishlardan ortib, o'tgandan so'ng dod solib yig'lab qolamiz, qayta tirilib kelmaydi armon bilan. Opa singil bor, aka uka boriga shukur, yoshligida 10 ta bola bir ko'rpada sig'ar ekan. Turmushga chiqib uylangandan so'ng bir uyda ham sig'mas ekan. O'rtaga tushib bitta yot, aka uka yot bo'lar ekan. Qarindosh kelguncha yot jag'ing bog'lar, o'tgan ishlardan o'ylab bag'ring dog'lar. Hojga borgan bilan o'rtada bor yot, sen o'tgandan so'ng o'sha yot bo'lar ekan shod.